Avertid. خلعي. Qarbabanı qayırdaligini anıqla. Almaslarinni çıxarmaqlar. Hoş. Qarbaba qani ekan. Qani, qani. Qani, qarbaba, qani, qarbaba. Şavvazlarım. Bugün men üçün katta bayram. Bolalar min sevimli archa bayramını yoqqa çıxaraman. Nima uchun xursandsan, qadirdonim? Qorboboning sehrli xastasi uchun yerda qolib ketibdi-ku. Xo'sh, nima qildi? Axir u sehrli xastasiz oddiy jondan farqi yo'q-ku. Shantara bra gaffer, relax.